son harfini mash qilib tashlaydi. Qur'on harfi, mana bu Qur'on harfi. Alfavit A'dan Y'gacha. A'dan Y'gacha. Masalan, O'zbekistonda maktablarda ilmga chorlaydigan hikmatli so'zni naqsh qilib berdi. Masjidlarda ibodatga chorlaydigan hikmatli so'zni naqsh qilib berdi. Maqbaralarda duo tilovatga bag'ishlangan naqsh berilgan. Bugun butun dunyo odamlari hamma hayratda qolayotgan sababi bizi bobolarimiz mana shu naqshlar harflardan iborat. Mana shu yozuv, mana shu. Mana bu qamish Imom al-Buxoriy boboning oyog'idan o'sib chiqqan qamishlar. Mana bu defterchalarni ochib qo'yib, yozib-yozib zerikkandan keyin ushlasa musiqa ohangrabo kuy chiqadi, mana. Buni ham chalsa bo'ladi. Suratini ko'ryaptilar, tushunaptilar. Tushundilaringiz? Ha. Piyola shaklida gapiramiz. Nimaga o'xshaydi desa, avom xalq buni paxta deydi. Bu paxta emas. Robbim Alloh bergan ne'mat. Alloh mana. Robbi Alloh degan so'zni biz piyola deymiz-da, ijtimoiy sokinning kasrat iste'molidan piyolaga aylantirgan. Mana bu mana r b yo alif lam lam deb mana bu yerda. R nuqtasi bo'lmasa piyola sotib olmaydi agarlar. Hozir ustalarim savol bo'lgani uchun nuqta qo'yishmaydi, ekran. Mana Robbi alif lam lam he tashdid tashdidni qo'shib qo'ydi. Tushunmagan odam buni paxta deydi. Aslida Robbim Alloh bergan ne'mat. Har bir inson Alloh taolaning inoyati soyasida dunyoda ekanini bilsa bas degan. Faqat mamnun bo'lib yuradi. Bu dunyoda insonning vazifasi faqat duo faryod qilmasin degan. Jannatiylarning birinchi nishonasi mamnun. Hammasidan mamnun. Saratonni issiqdan ham mamnun, qahratonni sovuqdan ham mamnun, odamlarni injiqligidan ham mamnun. Beadablarni ko'rib, Xudoga shukr, men shu ishni qilsam yomon ekan deb turib o'zini to'g'rilab yurish bu ham maktab. Arablar ham, ajamlar ham hayratda. Bizning Bahouddin Naqshband degan avliyo bobomiz bor. Qur'onning alif, b, t, s, lam, alif, yo harflarini naqshga aylantirib berdi. Shuning uchun bizning naqshinigorlarimiz dunyoni hech bir joyda bo'lmagan naqshinigor. Bu naqshlar birinchidan ko'zimizni quvontiradi. Ikkinchidan dilimizga ma'naviy hikmat beradi. Qaysi bir dunyoning xalqida shu gap bor? Shunga munosib bo'lishlik uchun bu turni o'rganishning yangi innovatsion g'oyasi chiqdi. Innovatsion g'oyani sizlarga aytib bersam bo'ladi. Chunki sizlar chiroyli yozasiz. Chiroyli yozuvni bir ko'rsangiz o'xshatasiz. Qur'onda aytayapti Alloh taolo. Oyatda karima bor. Alayha tisata ashar degan oyat bor. Lestakin allazina utul kitob va lazdallazina amanu imonan degan oyat bor. Ya'ni birinchidan Qur'oni Karim mo'jiza, Allohning kalomi. Alloh taolo marhamat qilib aytayapti. Qur'onda nomi bor, Nur. Kitabin maknun, kanon kitabı. Hidoyatga to'g'ri yo'lga boshlovchi dastur. Shu bilan birgalikda Kavsar deyapti. Kavsar Qur'onning nomi, ya'ni yaxshiligini, foydasini gap bilan ado qilib bo'lmaydigan narsaga Kavsar deydi. Samarqandda Tillakori madrasada 114 ta hujra, 114 ta suraga qo'yilgan hujrani boshiga yozib qo'ygan hadis sharif bor. Payg'ambarimiz hadislari. Qolnabiyan sallallohu alayhi vasallam degan ulamo ummati kanbiyai bani Isroil. Ahli ma'rifat egalari ummatim orasidan chiqqan ahli ma'rifatchilar, ahli ma'rifat degan ma'rifat nurini taratuvchilar bani Isroil qavmidan chiqqan payg'ambarlar maqomida ekanini unutmasin deyaptilar.
Mana shu hadis yozdik. Bir soatlik ilm 70 yillik nafil ibodatdan afzal qadrlanadi degan. Bittasi shikoyat qilyapti. Nega shuncha imtiyoz ayollarga? Nega bizga bittagina ayolga shuncha? Uni hikmati tomoni bor debdi. Javobi shundaki, Qur'oni Karimda ham qayd qilingan. Hamluhu va fisoluhu salasuna shahron degan oyat bor. Bu dunyoda butun dunyo erkaklarini qo'ldan kelmagan bitta ishni bajaradi. Hayotini qul ustiga qo'yib, dunyoga zurriyot keltirish vazifasini bajarganligi bu dunyoda otani qaramog'ida, er nafaqasida, farzandlari boshi uzra ko'tarib o'tilsin. Ham merosdan yana yarimiga haqli. Chunki dunyoga qiz farzand bo'lib kelganligi uchun. Shuni o'zi oqlaydi. Arablar ham eshitmagan ekan. Biz ulamolarimiz ham kam eshitdi. Qur'on oyatlari nozil bo'lib boshlagan paytda Musaviy, Isaviy va boshqa xalqlar musulmon bo'lib boshladi. Har kim o'zini yozuvida Qur'on oyatini yozib tarqatib boshlaganda o'rtada ixtilof paydo bo'pti, kelishmovchilik. Keyin hamma nima uchun endi yozuvda yozmaymiz? Qaysi birda yozamiz desa, Musa bo'ldi. Allohning payg'ambari Iso ham, Allohning payg'ambari qanday razisi deyishibdi. Keyin bu muammo bilan payg'ambarimizni qabulxonasiga kiritdilar. To'g'riga kirganda virtual orqali emas, to'g'risiga kiritdilar, qabulladilar. Aytibdilarki, ya Rasululloh, shunaqa gap muammoni yechimini topib bering desalar, bu yerda yozilgan hadis Qoman Nabiy sallallohu alayhi va sallam ahmarra va chuhu deb keladi hadis. Shuni o'rnidan turib, yuzlari qizarib Wallazi ba'athani bil haqqi nabiyyan ma anzalallohu tabaraka va taala ala Adam alayhi sallatu va sallam illa 29 harfan allati taktubuna biha al-Qur'on karim. Ya'ni meni payg'ambar qilib yuborgan zotni nomidan qasamyod qilib aytaman, Alloh taolo bu Qur'on harflarini odam atoga o'rgatilgan. Odam alayhissalom 29 harfdan iborat alifbo. Atiga 19 shakldan tashkil topadi. Alayhi tis'ata ashardan bor. 19 shakl bilan butun alifbo muammosi yechilgan. Ala va hiya deb hadisda abjad hawas hutti kalama KLMN QRCT deyilgan. Shuni ma'nosini aytsam, arab og'aylarimiz madaniyat vaziri mashalloh Najib Qahtani televideniyasini chaqirib, domlani gapirib butun e'tirofni nonushta qo'yitga yetkazgin deb qoldilar. Bu yangilik bo'ldi. Ayting, bundan buyoqqa men qarsoqov demang. Allohning tanlagan bandasiman deng. Allohning ko'p imzosi bilan men dunyoga kelganman. Amin. Xonalar obod, umrga barakot, yaxshi niyatlarga Alloh madadkor bo'lsin. Yurtimiz farovon bo'lsin. Yoshlarimiz va qariyalarimiz butun mamlakat aholisi boshqa xalqlar bilan birgalikda bu dunyoda rohatu farog'atu baxtu saodatda yashashdi. Alloh taolo o'z xazinai rahmatidan barchamizga nasib ruzi aylasin. Allohu akbar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Bizni kuzatib borayotgan O'zbekiston xalqiga avvalambor bizning asosiy oboratiy faoliyatimiz ayol-qizlarimiz. Ayol-qizlarimiz jamiyatimizning eng asosiy bo'g'inlari, ma'rifatli ayollar, ya'ni otinoyi deganda biz doim aytamiz, ki, xalqning onasi, millatning murabbiyasi degan gapni aytib kelamiz. Bugungi kunda o'sha otinoylarimizga biz o'sha xalq bilan birga muloqot bo'lganda yana bitta alohida narsani e'tirof eting va shunga e'tibor bering. Jamiyatimizning yana bitta bo'g'imi bor. Imkoniyati cheklangan aholimiz bor. Ular ham biz bilan birga yashashyapti, bitta havoda nafas olishyapti. Hayotning barcha jabhalarida og'irlik, yengillik, quvonchli kunlarda ham biz bilan birgalikda. Biz harakat qildikki, o'sha yaxshiliklarimizni, bugungi olib borilayotgan xayrli ishlarimizni ular ham voqif bo'lishsin, ular ham xabardor bo'lishsin. Ularga nimadir bir imkoniyat yaratib berish maqsadida mana bugun shunaqangi tadbir tashkil etdik. Bugungi uchrashuvda oldingilarga nisbatan hozir o'zi davomli bo'lyapti. Islom dinining ilk saboqlari.
Bunda Abdulhamid domla kerakli ma'lumotlar bilan ilk saboqlardan boshlab o'rganish davom etdilar. Bugungi kunda esa sal bir oz boshqacharoq shakllanganini sababi bu yerga o'sha rassomlar jamiyatidan tashkil qilganmiz. Bular aksariyati hunarmandlar bo'lishadi. Bular endi gapirish, eshitish qobiliyati cheklangani bo'lganligi uchun bular imkon qadar o'sha hunarmandchilik bilan o'zlarini bilimlarini jamiyatga qo'shishga harakat qilishadi. Ana endi bugun o'sha hattot ustoz Habibulla Solih domlani taklif etdik va ular orqali bularning imkoniyati cheklanganlarning bu borada hattotlik san'ati borasida jamiyatga, dinga, ma'rifatga katta-katta xizmat qila olishlariga bularni tushuntirib, shu fikrni yetkazib bera oldik. Juda ham xalq xursand, bular o'ylashmagan bu darajali bo'lishligini, faqat rasm bilan cheklanib qoldik deb o'ylashgan ekan. Hozir endi aytishvatiki, biz shunaqangi quvonch bilan nima qildikki, biz ham arab tilini yoza olar ekanmiz, arab tilini o'qiy olish imkoniyatimiz bor ekan deb quvonchlari juda ham cheksiz. Xudo xolisa, nafaqat bu imkoniyati cheklangan deganda kar soqovlar jamiyati, balki ko'zi ojizlarga ham o'sha hozirgi kunda Qur'on musobaqalarida hamma kuzatib boryapti. Brayan yozuvidagi Qur'onni o'qishyapti hozir ular. Endi qarangki, hozir ustoz shunaqa fikr aytayotganki, Xudo xolisa, ko'zi ojizlarga ham hattotlikning barcha namunalarini brayan yozuv ustida tashkil qilib berishi rejalashtirilgan. Xudo xolisa, bu rejalarimiz amalga oshirilsa, xalqimiz yanada xursand, yurtimiz yanada farovon, kelajak avlodimiz juda ham har bir yurtning ilg'or bo'lishi, har bir yurtning kelajagi yoshlarning qo'lida bo'ladi. Albatta bu yoshlarga shu borada ham harakat qilib xizmat qilsak, Xudo xolisa oldimizga qo'yilgan chiroyli maqsadlarga erishib olamiz degan umidda. Buning uchun albatta Alloh bizga madadkor bo'lsin, xayrli ishlarimizni to'g'ri yo'ldan adashtirmasin, o'zi kuch quvvat bermasa bu ishlarni qilishlikka hammamiz ojizmiz. Parvardigorim kuch quvvat madad ato etsin.